Mana ishga olgan joyda mana oyligimdan 10% olib qoladi-da u. O'rta kasb bor, 10% oyligimdan har bir kunlik ish haqimdan 10% olib qoladi. U unga halolmi? Kim o? O'rta kasb o'zi asli firma bu yoqda turibdi. Bu o'rtada ishchi jalb qilgan. Musulmon mu? Yo'q, musulmon emas. O musulmon bo'lmasa unga halol haram tushunchasi nima degani? Yo, masalan, mana bitta o'rtog'im chaqirsam de, masalan men 120 funt kuniga pul olsam, unga aytsam 100 funtga rozimisan desam, roziman desa, uni chaqirtirsam de 20 funt undan olsam, u halol bo'lmaydi. Har oyga olishingiz joiz emas. Bir martalik ishga joylab qo'yishlik uchun o'rtakashlik qilib, dallollik qilib bir martalikka foyda olishga haqqingiz bor. Lekin uni har oyiga o'tirib olish joiz emas. Chunki siz ishlamagan narsangizga undan pul olyapsiz. Bunda o'sha odamlarni sinflashtirish, odamlarni ekspluatatsiya qilish bo'ladi, joiz emas bu. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling.